Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Clips bo'ldi. Uyquda hozir turdim. Xo'p, men yangi ish topmoqchiman do'stlar. Огород уборка do'konida u yakshanba bitta 5 ta изумруд beribdi. O'shanda men yangi ish topmoqchiman. Nima deysizlar? Bu serial bo'ladi do'stlar. Bu ancha ikkita qismli bo'ladi. Ahamiyat bermaymiz. Yopamiz buni. Shu ular do'stlar, bu mushaqa chiqishini xohlasangiz layk, obuna bo'lsanglar yo ikkinchi qismi, uchinchi qismi uchun do'stlar. Qo'limni ham yuvsam. Uchinchi qismi hali chiqmadi. U uchinchi qismi qiyin bo'libdi. Xo'p do'stlar, buni nima desam hozir aytaman. Sekin tushasan. Hop, bo'ldi, to'g'ri joyga kirdim. Chiqib mayda ham bitta op parkuristman do'stlar, qaranglar. Opa, opa, bo'ldi. Bu yerdan chiqib kompyuterda ko'ramiz. Do'stlar, man sizlarni ish topib qo'ydim. Mening 28-qishloqda bor. Oh, do'stlar, yangi ochilgan joyda. Qanaqa joy? Bo'ldi do'stlar, man shu yerda ishlayman. Hamma olib ketdimi borda sara 53 tayu hammasi bu yerdan ishlayman. Hammasi o'lib 53 ta oladi. Bir kunda 30 ta изумруд. Do'stlar, man ishlamay. Bu pulimni olib Uni ijarachini tashlab ketasizlar, iltimos. Kiringlar. Bo'pti. Xo'p do'stlar, biz ana shu ishga kiramiz. Ketmonimni olib. Birinchi o'zimizni ishimizni qilib, bu yerda 5 ta 10 ta изумруд olaman. Endi 5 ta degandimmi bilmayman haligimni. Endi 10 ta olishga harakat qilaman bu yerdan. Keyin uni ularni berib qo'yaman. Berib kelaman hozir. Berib kelaman. Ikkita ish qilaman do'stlar o'sha. Ne kartochkalarimni ham olsam. Ba'zi bittadan tushib ketmaydi degan umiddaman. Yo'q, tushib ketmabdi. Do'stlar, bu safar kartochkam ko'proq bo'pti. Qaynashdan qornim ochibdi yo'la. Yo, nonim bormidi yo'la do'stlar. Mana shu kartochka zo'r, lekin pishirib bilmaganda oshpazchilikda kiraman do'stlar endi noiloj. Noiloj emas do'stlar, uyda bir kunda 30 ta bersa, 2 kunda 60 ta изумруд. Bo'lib ketaman-ku man. Xo'p, endi man endi aytaman, qizib ketibdan bo'lsa kerak, qiziqib. Bey osh do'stlar. Yettali osh pishiramiz, pishiramiz deyverdi, keyin pishiringlar dedim. Mana endi. Sumalak qiluvdik, sumalakda qolibdi. O'zimni o'yimni o'zi rosa ko'p bor. Kiraversa kilo o'laydi do'stlar. Kecha toshlab. Xo'p do'stlar, man tashlab ketsam. Salom. Salom. Meni haligi sadaqa deb qo'yibsan. Ha, Mayda narsa oshxona ochibdi-yu. Ha. O'sha odamga kirmoqchiman, pulini qo'yib ketsam dedim. Ha, o'zi meniki. Do'stlar, uniki buni o'g'rilik qiluvdi-ku bechora. Nima desa, o'g'rilik? Yo'q, o'g'rilik emas. Aha. Do'stlar. Xo'sh, ey mana do'stlar. Yangi ochilgan joy. Bo'ldi, endi kirsam bo'ladi. Bir oshxona ekan. Fu, opa, chetdan chiqib ketsa meni klientlarim. Xo'p, bu yerda ishlash uchun oyda kirakaman. Bo'ldi, o'zim eki bey. Bu yerda pishgan go'shtlar. Bu yerdan o'shalar. Xo'p, hammaga so'rab chiqsam. Menda bitta somon pishir. Menda bitta go'shtdan bo'l go'shti. Bo'ldi, xo'p, xo'p. Bitta tovuq go'shti, bitta qo'y go'shti. Tovuq nechta? Bitta tovuq go'shti, ikkita mol go'shti. Yo'q, ikkita tovuq go'shti. Xo'p, do'stlar. Bitta kartoshka yo'q. Xo'p. Xo'p, buni taxta ko'ruvdim shu yerda hammani. 20 ta yetsa kerak degan umiddaman. Ikkitasini qo'yib, bularni qo'yib chiqsam, mana shu yerga qo'ydim. Pastga kichikroq qo'ya. Buni bitta bitta yetsa kerak, ikkita qilib qo'yaveraman uni bilan. Buni betida sakkizta kartoshkani qo'yib kelmanman, mayli. Buni qo'yib, pulini qo'yib, dastlab to'ldim, uni narsalarini qo'yib kelsam, yetadi, hozir kelaman. Aha. Bilan nima qilibdi? Uxlatib tashlayveraman. Hop, do'stlar, и yangi kiyim oluvdim, do'stlar. Do'stlar, Darknet haqida video oluvdim. Yetadi, seni qo'shilamiz deyishuvdi, ularni o'ldirdim, do'stlar. Man o'ldiruvchi emasman. Asalimni tegishdida. Kiyimxonadan mana shu kiyimni oldim, do'stlar. Tilla kiyim, oltin, maboyma. Do'stlar, qaysi tomonda? Ha, bali. Suvda uchovlar bitta, do'stlar, chanqab ketdim. Mana odamman. Ha, meni suv kerak. Aha. Hop, bitta suvni oldim. Olaver. Sizlarni oldim. Nima? Aldadimi? Yo'q. Suv yo'qdi endi. Uchtasini qo'yamiz endi. Ha, pul beryapsan-ku. Bor qol. Pashi. Ve doktorxonaga suvni ichib olib. O'ppa, bo'ldi. Endi tezroq boraman, do'stlar. Yaxshi ham ichibman. Bilib turib ichdim-da. Men olib keluvdim. Qo'ya. Ani qo'y. Mana shu yerda o'shaman. Nimaga o'ylang? Oling, oz berishsa. Xo'p, boshaver. Men 10 ta olaman. Mayli, ol. Sen bechorada anchadan beri pul bermading. Do'stlar, 10 ta olamiz. Nima bo'ldi, do'stlar? Nima bo'ldi ekan? Hech nima. Chiqit, yo'q. Do'stlar, biz yana borib ketdikmi bu degani? U 64 ta bor. Men halol ishlash kerak, do'stlar. Men o'g'irladim. Qaytarib qo'y. Xo'p. Do'stlar, bu videomiz zo'r haqida emas, qiziqroq bo'lsa, voy ketmadi. Endi to'g'ri bitta masala kerak hali. Uni qo'yib kelsam, qayerga qo'yarkanman? Bormikan o'zi? Ner? Mana kichkina sandig'imizda solayverami? Ha, shuni. Do'stlar, bu yerda nimalar bor? Bilmayman. Bularni solib qo'ysam. Potatoni ham qilib qo'yamiz, do'stlar. Nimasi ketdi? Nima potato? Potato debdiman. Shu meni WhatsApp tegdi, o'ldirib o'zim berib olaman debdiman. Do'stlar, oshxonada borish kerak. Nima bo'ldi? Bo'ldi. Bizni ovqatimiz qo'yib ketdi, yeman. Sukun, endi qaysi biri? Hech kim. Hech kim emas ekan. Ularni ovqati qaysi edi endi? Bitta kartoshka, ikkita go'sht, hali hech nima yo'q, hech nima yo'q. Bularni to'g'ri, do'stlar, mana degan blokini olib chiqib qo'llaman. Ovqat yana mana sizlarniki deyapti. Ha, bizniki. Ikkita go'sht va it ag'lada nima qilsam men uni? O'ldi, bitta bo'nim deydi, bitta kartoshka. Bilakasida bilaman-da. Xo'p, do'stlar, pulini bu yerda olsam kerak. Ha, bu yerda aloqasi. Sen qaydan bilding? Oldin ham Oldin o'chiruvdi biz. Aytuvdim. Uni yemasizlar. Hozir yeb qo'yamiz. Yerda turib tursa. Menda bitta sho'rva. Keyin bitta yo'q, boshqachasi bo'ladi-yu. Ha. O'shanda. Hop. Mana shuni aytibdi, do'stlar. Hop. Hoppa. Ha, uni qiz aytuvdi shu. Ha, pushti kiyim yeysanmi? Ha. Ol. Oldimanku, yo'q, unutdim. Go'shtni bormi? Bilaman. Asab deydi, do'stlar. Mayli, o'ldiraverman. Narsalaringni yemasanmi sen? Hamma shekilli. Sakkiz soyamiz uyatibdi. Xudo shunaqa bo'ladi. Kechasi tushdi, bo'pti, man ketdim. Eshitdilar. Bo'pti. Opa. Ertagacha bo'lsa kerak bular. Xo'p, sizlar ish haqimni olsam, ana ya 30 ta deyapti-ya. Xo'p, 30 ta изумруд olaman. 30 ta emas-ku. Ha, 15 ta ekan. Ya do'stlar, 2 kunda kerak beradi 15 ta. Do'stlar, bilan atrofda qilibdimi? Xo'p, mana uyim meni orqasida edi. Ha, mana. Mekonini oldinga oshxonaga keldi. Ah! Do'stlar, ana o'zim kelib, yangi halol ishlaymiz, do'stlar. Neyse, hali свет uni tushmabdi. Mashinaki ham ishlamayapti odami. Mo'mina hali ham turibdi. Sizlar ketmasizlarmi? Yo'q. 3000 apa. 3350. Xo'p, man ikkita стек olaman. To'rtta qoldi, do'stlar, o'zimda. Mana shu yerda yo'la o'yinda yo'la. Do'stlar, orasi lekin hamma olib ketibman. To'rtta изумруд im bor xolos. U shundoq solma. Bugun o'yinni kechiribdiman. Yo'q, do'stlar, undan ham o'chib bo'pti yana. O'yin mana deydi-yu, bilmadim, men o'zimni o'yimni ham. Do'stlar, o'yinda o'g'ri kiruvdi shekilli. Eshikka ertalabda o'chirdim. Yo'q, yopib qo'yayman. Qarach, aqaruvdim ertalab. Xo'p, do'stlar, indamadi nomim hamma olib ketmasin. Do'stlar, zar tozasam sizlarga ikkovi. Do'stlar, bo'lmish hayotim ikkita yana mana shu bo'lmish hayoti uchinchi qismda emas. Hozir, do'stlar. Bo'ldi, do'stlar, mana endi ovqatlarimni ham yeb oldim, bilan hisob qo'ysam. Men hammasi bilan yeyaveradi, do'stlar. Ularni ham tashlab ketsam kirib ketdi, to'g'risi o'ylarim. Do'stlar, ham xafa bo'lmadi, telefonimni ham sottirishim mumkin. Mayli, go'shtim turlarni ishlatyapman. 64 ta go'shtim. Qolib ketibdi shekilli yoqda. Ovlodim. Bu meniki, uni bilmayman. Ularni ham solib qo'yarmiz izlab. Buni ham solsam, bitta butilkani ham solib qo'ysam bo'ladi. Изумруд imni kim oladi? Bo'ldi, do'stlar, bularni nima qilsamki? Do'stlar, nima bilan yetdi bunda? Yo'limni kirib. Do'stlar, mana monetani ham ko'rsataman sizlarga. Mana faqat 3 ta yo'lim bor. Imperiya haqida jonli videomiz qishlog'imiz. Shu kirsam bo'ldi. Hamma sho'rvani ichaman endi. Qo'lim o'chsa ichaolaman xolos. Hop, bularni nuq qo'yib. Bo'ldi, chiroyliroq turibdi. Yana nuq qo'ysam, bularni tashlayveraman eslab. O'zidan o'zi kelib qolibdi, uni olayam. Hop, ertaga o'ligimni olaman. Keyin ikkini stop qilamiz, do'stlar, mana yerda tashlayverib. Do'stlar, xafa bo'lmanglar, lekin ko'mishib ketdim. Hali ahamiyat bermaymiz. Videoni ko'ringlar sizlar maza qilib. Buni ham tashlab qo'ysam bo'ldi. Endi mana deb kiraman. Yo'q. Kirolmadim. Bo'ldi mana. Belim yiqilib tushdim. Xo'p, yana toratda urib bo'ldi. Qo'limni yuvsam, endi bitta chumil bo'ladi, do'stlar. Mayli, bugun chumilmayman. Endi ishimni pulini olsam, mayli. 32 kunda 30 ta, do'stlar. Yo'q, 15 edi-ya. Meni o'yin qay? Mayli. Yo'q, senda 10 ta ekan. Nimaga 10 ta? Pul ko'p, puli ko'payib ketadi. Do'stlar, bular meni erman qilib tushdi. 10 ta oldim. Xo'p. Bekor ketsam. Beramsiz. Pul bermadi. Nima? Pul bering. Bora qol. Bo'pti, sizlar uchun muloyim.